Ba'zi bir odamlarda anjanlar kiydiradi, kiydiradi degan gap yuradi. Bitta narsani bilib olinglar. Anjanlar kiydirmaydi. Anjanlar просто vaziyatdan chiqib ketadi. Qanaqasiga? Anjanchasiga. Yana bitta gap. Anjanilarda achchig'i kelib bo'lsa, shunda bitta adirga chiqadi-da, kerak bo'lsa Dubayda sindiradigan manaqa shahar qurib qo'yadi. Qanaqasiga? Anjanchasiga. Ba'zi joylarda odamlar hatto uyiga tuvayda gul ekmaydi. Lekin bizda yo'lni o'rtasiga manaqa baxmal qo'yadi guldan. Qanaqasiga? Anjanchasiga. Biz anjanli erkaklar bitta ishda ishlolmaydi, siqilib qoladi. Davlat ishida ham ishlaydi, fermerlik ham qiladi, biznesmenlik ham qiladi. Bular ham yetmaganda kech payt Damasda kira ham qilib qo'yaveradi. Shuncha narsa qanaqasiga? Anjanchasiga. Bunaqasi faqat bizda. Andijonda u chekkasi Xonobod, bu chekkasi Ulug'nor. Hokimimiz soat 1:00 da Xonobodda ishni hal qilib, 1:30 da Ulug'norda bo'lib qoladi. Qanaqasiga? Anjanchasiga. Любой zo'r san'atkor tagini bunday surishtirsangiz, anjanlik bo'lib chiqadi. Anjanliklar bitta qo'shiq aytsa ham hit bo'lib ketadi, mingta qo'shiq aytsa ham hit bo'lib ketadi. Rostdan ham qanaqasiga? Anjanchasiga. Alabe. Anjanliklar chaqaloqni ham sizlashadi anjanchasiga.